днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. Понедельник или среду, мне без разницы, приеду, потому что день особый на табло календаря. Хоть на Мазде, хоть на Порше, хоть на Жигули до Польши, ничего не надо больше, просто быть возле тебя. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. С днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Я не Пушкин, не Есенин, я стихами не умею. Я могу лишь по-простому, но от сердца пожелать счастья, радости, здоровья, дачу где-то в Подмосковье, чтобы на твоем столетии вновь могли позажигать. Чтобы на твоем столетии все могли позажигать. Ассаламу алейкум, хурмат дядзар. Біз пастырлығым тұмынан Джасур Барга ташебенгеміз. Бүйірді Гүлназа апамның 48 жаштар білен табылдейміз. Бірінші келді оғылдары Шанхоз әкем, Шахрух әкем білен. Рәсседегі оғылдары Асад бей әкем білен. Қызлары Шабнам ойлан омландан. Қолеветсі сингелер Мүнис апам омландан. Rahmat bachaga. Assalomu alaykum, hurmatli xodimlar va janoblar, hurmatli qadrim baland qadrdonlar bachangizga xayrli kech, xayrli oqshom bachangizni fayzli dargohda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bahoyat xursandmiz. Mamnunmiz albatta bugun chiroyli koshonaga qarab rajida qilishimizning eng asosiy sababchisi bugun kechamizning haqiqiy malikasi desak bo'ladi albatta. Gulnoza opamni davra markaziga chorlab qoladim. Shu yerdan bo'lsalar bitta guldura o'tkazib yozasizlar. Assalomu alaykum, Gulnoza opa, tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar necha yil bo'lgan bayramlar, bugungi shukrona oqshomlaringiz muborak bo'lsin. Gulnoza opa, bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon o'g'illaringiz, qizingiz nomidan. Birinchi galda Shahboz akamdan, Shohon akamdan, qolaversa olislardan Asadbek akam nomidan, qizingiz Shabnam oyidan, qolaversa albatta mehribon singlingiz Munisa opa nomidan, aynan siz uchun bir-biridan chiroyli sovg'a-salomlar bilan tashrif buyurganmizki, ancha bo'ldiki o'g'illaringiz, qizingiz murojaat qildilarki, yaqinda xonadonimizda katta shodiyona onajonimda gaplarga tashrif buyursangiz, birinchi galda onajonimizga bizani nomimizdan tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari muborak bo'lsin deb qo'ysangiz. Hozir man tashqarida o'g'ilingizga gapirsam, akalar hozir man kirganimda nima deb qo'yasam, birinchi galda onajonimga kattadan katta rahmat aytib qo'ysangiz. Abonamon janob dunyoga keltirganlari uchun, bizga bergan ta'lim tarbiyalari uchun, hamma-hammasi uchun onajonimga kattadan katta rahmat aytib qo'ysangizda. Qolaversa Asadbek aka bilan gaplashsam, Asadbek aka sizni nomingizni nima deb qo'yasam, birinchi galda onamni sog'inganimni aytsangizda. Man xohlardimki onajonim uzoq umr ko'rsinlar, dadam bilan birgalikda qo'shiq qarab, birgalikda chiroyli umr zarurlik qilsinlar. Har kunlari bayram bo'lsin, har kunlari shodiyona bo'lsin. Nimagaki bizlarda mana shu darajaga keltiramiz deb dadam bilan birgalikda qanchalar qancha qiyinchiliklarni ko'rdilar, qanchalar qancha mashaqqatlarni chekdilar. Man xohlardimki onajonim hayotda hech qachon dard bo'lmasinlar, kasal bo'lmasinlar. Yosh bola edik, kichkina edik, onajonim qo'limizdan tutib maktabga olib borardilar, bog'chalarga olib borardilar, bozorlarni aylantirardilar. Man xohlardimki o'rganingiz ham aytdilar lekin. Man xohlardimki onajonim hayotda hech qachon ko'zlari namlanmasin, yoshlanmasin. Man xohlardimki onajonim dunyodagi eng
baxtli inson bo'lsinlar. Birinchi galda aytasiz uchun bir-biridan mehribon o'g'illaringiz, qizingiz nomidan chiroyli guldastalarni qabul qilib olasiz albatta. Guldan asar chiroyli sog'a salomatsizga mubolag bo'lsa albatta o'g'illaringiz nomidan chiroyli tilda uzrlashsizga mubolag bo'lsa qolaversa albatta shabnamoy sizga ham chiroyli sog'alar mubolag bo'lsa akajonlaringiz nomidan qabul qilib olasiz va albatta Gulnoza opa hali hammasi emas aynan siz uchun farzandingiz yana bir chiroyli sog'a tayyorlab qo'ydiki onajonimdan yoqlarga tashrif buyursangiz bizlarni mehribonimizga bizlarni jannat makonimiz bo'lgan oyoqlari ustida jannat bo'lgan onajonimizga qalblaridagi sog'alar yuraklaridagi qatoddan istig'forlar ya'ni qalb domalari borki onajonimga shuni o'qib berasiz qalbimiz sog'alarni yetkazib qo'yasizda agar may desangiz o'qib beraman Gulnoza opa Shahboz aka mas shohom aka masad aka shabnamoylar mandan aynan sizga gapirgan tumpayma ishlarim yurishib ketsa gapirgan kamlarim g'amlarim bo'lsa butun hal dunyoni bir chetga qo'yib avval onamni makkaga olib boraman kaftidan qadog'i ketmagan hamon men nodon qadriga yetmagan hamon mehrimga hech davo etmagan hamon onamni makkaga olib boraman qo'yganman ko'nglimni ko'ngliga solib orzuyim ushalmay ketmasa qolib yo'l bo'yi otimga orqalab olib onamni makkaga olib boraman men yomon u yaxshi ko'rgani haqqi bormasa kelib hol so'rgani haqqi jonida menga jon bergani haqqi onamni makkaga olib boraman farzandingizni bunday qabul qilib olasiz yana bir bor bugungi bayramlar bugungi shukrona oqshomlar muborak bo'lsin qolaversa nafaqat farzandlaringiz balki mehribon singlingiz Gulnoza opa nomidan sizdan bilmayman har doim sog'u salomat bo'ling albatta farzandlarni singillaringiz baxtiga har doim sog'u salomat bo'ling gandak ajoyib bo'lgan sovg'a aynan sizga atalgan chiroyli musiqiy sovg'alar bo'lib ya'ni davlatimizga bunyod bekenjayevni chorlab qolamiz farzandlaringiz nomidan olisdagi shu yerdagi o'g'illaringiz qizlaringiz nomidan aynan sizga atalgan chiroyli jonli tarzda qo'shiqlarda davom ettiramiz
Sihonlar, ona jo tavada deyo, o'rayapsan. O'zingiz zo'rsa farzandlaringiz vaqtiga hamisha savol qo'yaring. Xotajon, bunoqa shahar baxtli bo'lganlar xon. Xotajon bu? Xudo xolasa, har safarlarga borib, hojatda hojonni o'tkazasiz. Olisdagi farzandlaringiz, sherik farzandlaringiz bilan o'tkazasiz shahar. O'zga yurtda yashayapman
Roza oyi yaxshi niyat edik-ku. Nasib bo'lsa.
들려요. Мы апотекарием хамамыз, яхтырап тұрып оламыз, өкендегіні апотекшылайлы фотосессиге береміз. Истер күшін расымдар көтшіп оламыз, хам истеретке қолады, қолайдайсы тағызан варахранге мұхырлап қоямыз. Махамат ендегіні опат фотосессия, шыдан мұтқатады, яна бір бол бәрімізге бұниот бекенже күчарлап қоламыз, абатты чырайны еке онлы тазия қошыланды, кәбом ектіреміз. Махамат ендегіні опат фотосессия, бақшы еғ